Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Foto mana shu tomonga ekan. Xo'p, bo'ladi, so'rashib keldik aka. Assalomu Charchab alaykum. qolmayapsizmi? Rahmat. Yaxshimi? Nima hamma to'planib turibdi. Muzaffar aka tinchlik. Netanganchilar. Bepul. Mana o'tay, mana o'tay. Sizga ruxsat. Mana o'g'li, mana o'g'li. Yangi qolganlar yana chiroyli uylarga, yangi chiqqan mashinalarga, yangi chiqqan uylarga, hojilarga borish nasib aylasin. Hammalaring tan jonlaring sog' bo'lsin, ishlari oshkor bersin, tan joni sog' bo'lib, undan keyin Allohim o'g'il bersa, o'g'il to'ylarga kelish nasib aylasin. Hammalaring tan jonlaring sog' bo'lsin. Muborak bo'lsin. Harbiy foto yangi joy ochibdilar. Foto studiya, shunga chaqirishgan, ochilish marosimi qilib shunga o'tkazyapti. Farg'onani hamma taniqli foto video sohasidagi akalarimiz shu yerda, mana hammasi bu qator joyga ko'ra o'zlarini munosabatlarini bildirgan, chaqirilgan. Xudo xohlasa, Farg'ona shahrida bir yangi go'zal hudud bo'lyapti. Shunda mana ishtirok etib turibmiz, taklif qilinganmiz. Xudoga shukur, iloyim yangiliklari bardavom bo'lsin, yanada bir zo'r narsalar qilishlik nasib etsin. Ulug'bek aka mana bugun ketdilar. Mana uylanyapti hozir. Aka, siz ijodingizga jamoat joy bo'libdi, omma. Olyapman, Bahrom aka. Bosh ijodkor mana Javlonbek ukamiz. Xudo xohlasa keladi. Yormozor territoriyasidan chetlamagan holda mana an'analarni olib qo'ygan holatda. Sushi bo'ydoq. Buni ham o'zimiz badara qilganmiz. Ishtahalar ochib yubordimmi?